Hamlet de ucuz kulas kuzuz kulmiydi. Onam yetişmiydi. Hala mi sen mi cennette buraya buluş? Şuna kadar onam hala yakız bu olama. İnşallah cennetleri hem birle görüş ama onam bile. Adamla rakkasalaki doğru göz bile karamasızlığını çünkü bitkenimden ki. Bana cennette görmeseydim kere. Ana qilib nimat bo'zim oqlayman deganman. Shu qizi ham otasi bormikan, akalari bormikan dedi. Bitta oilaning bekasi bo'lganimdan keyin bu yurish-turishlar hammasi yig'ishtiriladi. Gapirishingizdan juda ham bir sipo qizi yo'q olib gapirayotganga o'xshaysiz-da. Mani gunohim uchun siz yo sizni gunohingiz uchun ertaga men javob bermaymiz. O'sh uchun ham qabristonda chikim hammani qabr bitta joyga qo'yilmagan. Ruhingiz qay darajada bunaqa ochiq kiyinishi, bunaqa tor kiyinishi, bunaqa 18 plus rollarni taklif ko'taradi. Shunaqa qizlar bordi, joy namozi ustiga o'tiradi-da, qo'liga tasbih bilan siz tasavvur qilasizmi? Videoga oladi-da, mamnaqa qilib videoga o'tiradi. U narsani qanaqa qabul qilish kerak? Men mana shu narsaga tushunmayman. Siz yuqorida gapirgan gaplaringiz juda ham bir boshqacha Nargizni, kiyinishingiz umuman boshqacha Nargizni beradi-da. Men yalang'och o'tirganim yo'q. Sponi yoqqanimda, o'sha yarim yalang'och kiyinib, chetda men o'zim ishlarim qilib kelardim, yashirincha-da. Ilohimiz. Assalomu alaykum, Yashin TV'ning qadrli kuzatuvchilari. Bugun biz hozirgi kunda trenddagi aktrisalardan biri Narminjon taxallusi bilan tanilgan Nargiz bilan intervyu qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, shukr. Azamova Nargiz Javdatovna 1998 yil 24 iyul kuni Navoiy viloyatida tug'ilgan. Navoiy san'at va madaniyat kollejida tahsil olgan. San'atga bolaligidan qiziqqan Nargiz oliy ta'limdagi yo'nalishini san'at bilan davom ettirmadi. Hozirda O'zbekiston Milliy Universitetining kimyo fakultetida 2-kurs talabasi. Bugungacha u Jaloliddin Ahmadaliyevning Menda qolmadi dil, Yor bizdan ketdi, Shohruz Abadiyaning Yur ketdik qo'shiqlari klipida bosh rollarni, Shohruxxonning Oddiy bola, Farruh Fazelning Bor ana qo'shiqlarida esa 2-darajali rollarni ijro etgan. Aktrisa Million jamoasining 2021 yilgi konsert dasturida ham bir qator rollarni ijro etgan. Hozirgi kunda Qodirxon seriali orqali barchamizga tanilib kelmoqda. Ushbu intervyuda uning san'atga kirib kelishi, qiziqishlari, orzu va maqsadlari, onasining vafoti, sevgi va do'stlikdan ko'rgan xiyonati va boshqa mavzular haqida bilib olishingiz mumkin. Siz birinchi ko'rgan odam tabiiyki birinchi o'rinda Qodirxon haqida gapiradi. Umuman yangi serial haqida qator savollarim bor, birma-bir beraman. Qodirxonga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? Kim chaqirgan? Qodirxonga o'sha internet orqali rasmim ko'rishgan. O'sha vaqt ularda casting bo'layotgan vaqti bo'lgan. Shundan chaqirishgan. Castingga chaqirishgan. E, salbiy rolga to'g'ri kelganim uchun, face'imni salbiy rolga to'g'ri kelganim uchun. Sal yomonroq, injiqroq qiz, erkaroq qiz roliga olishgan. Aynan casting orqali o'tganmisiz yoki qanaqadir to'lovlar ham bo'lganmi? Yo'q, yo'q. Mana hozirgi kungacha ozmi ko'pmi ijodga qotgan bo'lsam, ekranida ko'rinayotgan bo'lsam, men chiqib kelayotgan klip yoki seriallarda chiqasiga pul bermaganman, mendan pul ham so'rashmagan. O'zligi naborot menga pul to'lashadi. Pul berishgan degan gonorar olasiz. Aynan Qodirxondan qancha gonorar olasiz? Qodirxondan men katta gonorarga gaplashmaganman. Chunki mening rolim glavniy rol bo'lmagani uchun bizani oilamizni anaqasi ora-orada chiqadi, serial orasida chiqqan uchun men kunda chiqadigan kunlik pulimni olaman. Lekin u ehtiyojlaringizni qondiradimi? Ya'ni shu o'sha kunga sizni ovqatlanishingiz, turmak, makiyaj, kiyim oqlaydimi? Oqlaydi. Oqlansa oqlatiramiz. Xo'p, Qodirxon sizga nima berdi? Qodirxon menga erkinlik berdi, birinchi o'rinda. Kamera oldida erkinlikni berdi. Oldin Qodirxongacha kelgan kunimgacha kameradan qo'rqardim. Eng g'alabani erishgani shu erkinlik, komanda bilan birga ishlash, odamlar bilan yaxshi chiqishib ketish, juda ham yovuzroq edim. Hozir yaxshi. Ko'chada sizni tanib qoladiganlar bo'ladimi? Aynan Qodirxon seriali orqali. Bu sizga qanaqa ta'sir qilyapti?
Menga har safar mana shu odamlar tanibdi i rasmga tushirib o'tganda Allohga behisob shukr deyman shu kunga yetkazganiga deyman. Chunki qanchadir yil oldin mana shu kun menda ham bo'larmikan degan narsa faqat ichimdan o'tardi, tashqariga chiqib olmasdim. Men hozir mana bo'lar ekan. Serialdagi Shahrizoda, serialdagi Shahrizoda bilan hayotdagi Nargisni bog'lab turadigan qanday jihati bor? Menimcha hech qanaqa jihati yo'q, chunki u qizi fikrlash doirasi, ko'rgan tarbiyasi umuman boshqa, aman dunyo qarashi umuman boshqa. Lekin rolni maromiga yetkazib yura qilgansiz-da. Bunaqa vaziyatda shu xarakteriga qaysidir jihatdan sal yaqinroq bo'lish kerak-da. Balkim yaxshilab o'ylab ko'rasiz, xarakteringizdagi qaysidir jihat balkim aynan o'sha hurmatsizlik qilish yoki boshqa emas, qaysidir jihati balkim bir-biriga bog'lab turar xarakteringizni. Bitta o'ynagan joyimda men astoyli chin dildan o'ynaganman. O'sha kelin onasi aytadi, shu kelin menga gap aytardi u bu degan joyda. Onasi uchun kelinga azob beradi. Mani onamga emas, esanga emas, mani onamga ovoz ko'tarish dedi-da. Onasi uchun degan joy. Menimcha o'sha joyni men chin yurakdan o'ynab berganman. Chunki hech kim ham onasini xafa qilib qo'yish xolamaydi. O'zi haqiqatda hayotda haqiqiy Nargisning xarakteri qanday? Xarakterim og'ir. Ko'cha ko'yda begonalarning yonida absolyutno mendan gap olish juda qiyin. O'zim chiqishib ketib, yaqin bo'lib ketgan insonlarim uchun xushchaqchaqman. Ayniqsa oilamda arasida, opalarim yonida men boshqa odam. Ular bilishadi mana haqiqiy xarakterim qanaqa, lekin boshqa joyda spokoyn yuraman. Qodirxondagi Davron Asqarov bilan sizning orangizda qandaydir munosabat bor degan mishmishlarga qanaqa munosabat bildirasiz o'zingiz? Bu qanchalik hayotga yaqin? Serialga kirib kelganimda o'zi meni rolim hali qanaqaligini bilishmasdan odamlar juda norozi bo'lgandi. Chunki undan oldingi Davron akaning partnyorlarini yaxshi qabul qilgandi. Ular o'rganishgandi. Bizda shunaqa narsa bor, juda ko'pchilik anaqalarimiz serial bilan, kino bilan yashashadi. O'sha uchun undan keyingi serialga kirib kelganimdan keyin meni rolim umuman boshqa joyda, boshqa liniya bilan ketgandan keyin o'sha tushunishdi odamlar hech qanaqa aloqamiz yo'qligini. Davron aka bilan juda ham yaxshi aka singilimiz, men hurmat qilaman ularni, juda ham yaxshi insonlar. Endi boshqa odamlarning fikrini o'zgartirishga to'g'risi men harakat ham qilmayman, chunki hammaning o'ziga yarasha o'zining fikri bor, dunyoqarashi bor. Serial so'ngida kim bilan baxtli bo'lasiz degan savol bor. Javobini mayli serial oxirida, hozir qiziq qolmaydi bo'lsa. Shahrizodani hayoti keyin qiziq bo'lmay qoladi. Siz o'zi millionni aktrisasimisiz yoki kosmosnimi? Kosmos. Kosmosga kirib kelish qanaqa bo'lgan? O'zi aslida million komandasiga kastingga chaqirilganman. Kastingdan o'tganimdan keyin men yana bitta qiz, ikki kishi olingandik. Keyin u qizimiz shu sabablarga ko'ra qatnasha olmadi, komandaga qo'shila olmadi. Shunda u vaqtda karantin vaqti edi. Keyin drujbaga ruxsat berilmagandi, o'sha xalqlar do'stligiga ruxsat berilmagandi. Istiqlolda Turkistonda olinishi kerak edi. Turkistonda ikki seans syomka qila olindi. O'shanda boshdan oxirgacha kosmosda ham millionda nomerlarida ham bo'lganman. Keyin o'sha ruxsat berilgandan keyin bitta o'zimga katta sahnada og'irlik qilib qolmasin deb ular o'sha Davron Kabulov boshqa qizlar ham olindi komandaga, rollar tarqalib ketdi. Aman kosmosi ichida chiqadigan aktrisasi bo'ldim. Nimaga aynan kosmos ichida emas, millionni ichida asosiy aktrisa sifatida ko'rmadik sizni? Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Bilmadim. Shu savolga men ham hali javob topaman. Millionni yangi sonida chiqdingizmi? Yo'q. Meni endi ko'rmasangiz ham kerak. Nimaga? Men o'zimni komediyada to'g'risi ko'ra olmadim. O'zimga singdira olmadim. Bu narsani to'g'ri sahnaga chiqdim. Gapirgan ikkita rolga chiqqan bo'lsam, gapirgan gapim ikki og'iz. Birinchi sahna ko'rinishida, ikkinchisi esa raqs bilan chiqqanman. O'shanda shu narsani tushunib yetdim.
ularni o'zida haqiqatan odam nima uchundir to'g'riladi-yu, komediya uchun ma to'g'rilmagan ekan, men shuni tushunganman. Rolingiz qanaqa ekan o'zi siz o'sha tushunib anglab yetgan sizning rolingiz? Shu mangiz serial, kino, klip. Lekin ulardan ko'ra millionda tanilishi yuqoriroq bo'ldi, to'g'ri. Chunki unda o'ynadim-da. Yo'q, o'zi umuman olganda seriallarda bir 5 yil serialda yurgandan ko'ra millionni konsertida bir marta chiqib tanilish osonroq-da. Chunki million revenue juda ham katta, ularda promotor juda ham zo'r. Chunki bar million million ko'pchilik kuzatadi. 7 yoshdan 70 yoshgacha deb o'ylayman. Kosmos million jamoasini qaysidir bir bo'lagida, lekin uni tarkibida bo'lgan ishtirokchi sifatida Kosmos ham xuddi bir maksimumga o'xshab, yana ajralib chiqib ketadimi, nima deb o'ylaysiz? Bilmadim. Bilmadim. Uni narsa haqida shaxsan deyolmayman. Umuman komandaning ichidagi komandalar haqida ham men hozir hech narsa deyolmayman, chunki ular bilan faqat hozir salom alik bor. Bilmadim, endi ular o'zligini niqatsin. Demak, siz endi ko'rmaymiz. Yo'q. Xo'p, konsertdan qancha gonorar oldingiz? Gonorar olganman, endi menimcha etmaganman naqadroq. Arabcha raqs bilan chiqdingiz millionda. Sizni hozir gapirib o'tirishingiz juda sokin qizligingizni bildiryapti-da. Lekin klipda, konsertda, umuman olganda mana shu sizni rollarda ko'rganimizda sho'x, boshqacharoq qizni ko'rinasiz-da ko'zimizga. Arabcha raqs ham xuddi shunaqa bo'ldi. U yerda arabcha o'ynab hozir bu yerda unaqa spokoyni gapirib o'tirishingiz menga bilmadim qanaqadir boshqacha tuyulyapti. Chunki o'zi hayotdan, men o'zi yoshligimdan shunaqaman-da, mendan gap olish, endi men bilan gaplashib o'tirish bilmadim, o'ylayman. Kimlagadir sal zerikarliroq bo'lsa kerak, chunki xarakterim shunaqaroq. Raqsga keladigan bo'lsa, o'zi yoshligimdan raqsga juda ham qiziqganman. Juda-juda qanaqa tadbir bo'lmasin, maktabda ham, kollejda ham hamma raqslarda qatnashardim. Qatnashmasam bo'lmasdi. Chunki o'zligi ham yaxshi o'ynaysan-u deb ko'p anaqalarda qatnashganman-da. O'zi Navoiyda ham, Navro'z bayramlarida ham, katta sahnalarga ham chiqqanmiz raqs bilan. O'zi yoshligimdan mening niyatim raqqosa bo'lish bo'lgan. Kichkinaligimda. Katta bo'lganimdan keyin mening zamon o'zgaryapti. Odamlar raqqosalarga to'g'ri ko'z bilan qaramasligini tushunib yetganimdan keyin mayli, bu qiziqish bo'la qolsin, o'zim uchun deb aktrisalikka topshirganman. Milliondagi raqs bilan sizga qanaqa qarashlari bo'ldi? Qo'llab-quvvatlaganlar ham bo'ldi, yaxshi gap gapirayotganlar, lekin baribir negativ bo'ladi. Masalan, hozir 122 mingta odam manda bo'lsa, o'shani borsin, 122 tasi negativ baribir bo'ladi. Uchun men ularga hech narsa deya olmayman. Men chiqishimga o'sha vaqt raqs o'ynashim kerak bo'lgan joyi bo'lmagan, chunki u yerda raqqosalar o'ynash kerak bo'lgan. No konsertga nechta kundir qolganda, men raqsni men o'ynashim kerakligi aytilgan. Men qo'l oyoq bog'langan insonday, chunki juda ko'pchilik o'zi bilgandi meni millionga chiqayotganimni. Chiqishim kerak bo'lgan moment bo'lib qolgandi. O'zi chiqmasam hozir nima bo'ladi? Chunki hamman bar o'ziga yarasha do'sti dushmani bo'ladi. Chiqishim kerak bo'lgan moment bo'lgan uchun chiqqanman. Lekin ishonasizmi? Kommentariyalarda ko'pchilik yozadi. Shu qizi ham otasi bormikan, akalari bormikan dedi. Da, adam borlar. Lekin meni konsertda men raqs o'ynab chiqqan odam bilmagan. Bilmaganlar? Keyin bildilar. Nima voqealar bo'ldi? Safar chiqqanimda yuragim ushab chiqardim-da. Chunki konsert tugagandan keyin konsert mana chiqdi-yu YouTube-ga. Men shu kundan qo'rqardim-da. Nima qilaman, ko'rsalar nima degan odam bo'laman hozir yonlarida. Chunki adam bitta qarashlari menga yetib ortadi. Qana qilib nima deb o'zim oqlayman deganman-da. Lekin o'sha vaqt endi majburligimdan bo'lgan-da bu narsa meni. Endi majburan chiqmaganman, chiqishim kerak bo'lgan moment bo'lib qolgan. Endi bu narsani men o'zim tushunaman. To'g'ri tepada Xudo biladi. Qanaqa qolganim. Rollarimiz bo'linib ketgandan keyin menga qolgani mayli shu ekan deganman-da tavakkaliga chiqqanman. Akin. Adamga nima deyman deb juda ham qo'rqqan. Nima bo'ldi ekan? Discordlar? Xafa bo'ldilar. Nimalar dedilar? Bizga keyinroq gapirib bering shu voqeani. Xafa bo'lganlar. Ozgincha vaqt gaplashmadi odam bilan. Chunki baribir endi men eng kichkinasiman. Menda bu narsani ancha kutmagan. Keyin yo tushuntirdilar. Ikkita opam bor, har doim menga poddershkada ular. Ular tushuntirib, hamma narsani
Haqiqatlar yo o'zlari ham keyin boshqa bu narsa takrorlanmasin. Men boshqa seni bunaqa rollarda ko'rmayman dedilar. Xo'p, bo'ladi, adashib qoldim. Shu narsa bilan tanilishim kerak ekan, shu narsa bilan menga nasib qilgan ekan, mana azgincha nechadir sekund o'ynagan raqsim narsaga sababchi bo'lib ketdi. Mayli, men xolimayman shu narsadan ekan. Jaloliddin Ahmadaliyev klipiga qanaqa bo'ldi taklif? Chunki u ashula juda ham ommalashib ketgandi va klipi juda kutilayotgandi. Aynan siz aktrisa sifatida qabul qilishlar qanaqa bo'ldi? Hazil hazil chin qildik. Ketdik-ku ikki tomon. Yuz o'girgan u bo'ldi. Yana o'sha biz yaman. Qalbimiz ara edi. Jonimiz fida edi. Barimiz fida edi. Yana o'sha biz yaman. Yana o'sha biz yaman. Yana o'sha biz yaman. Yana o'sha biz yaman. Yar bizdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yar bizdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak. Kerak, kerak. Ishongansan, balki sen ham, ishonganman, balki men ham, albatta yo, ikkimiz bilmedi ya sevgimiz. Biz kuyganlar kuymaydi attak. Ko'rsatarlar hiyla yunayrang. Qachon bitar? Aytki qalb yarang. Qachon bitar? Aytki qalb yarang. Yar bizdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Ular ham shu internet orqali rasmlarim, videolarimni ko'rgan. Casting emas, ular to'g'ridan-to'g'ri rolga chaqirishdi. Men o'zi fesimni bilmayman, yaxshi rolga chaqiryapti-da, faqat ana yomon zo'y qizlarni qasiga chaqiryapti. Xiyonatkor, bevafo, shunaqa bo'lib ketyapti-da. Endi bilmadim. Endi Xudoyim ham ha deb hayotda yaxshi bo'lasanmi? Azgina sen yomon rol o'ynadim. Shunaqa rollar nasib qotdimi? O'shanga ularning klipiga chiqishim ham ashulalar juda ham yoqqan menga. O'sha yor bizdan ketdi. Menda qolmadi ayniqsa. Men o'zim juda yaxshi ko'rib eshitganim uchun, men yoqtirgan ashula bo'lgani uchun chiqqanman klipda rol o'ynaganman. Gonorar olganmisiz? Ulardanmi? Olganman, faqat bittasidan. Birinchi chiqqan klipimni olmaganman, menda qolmadilar olganman. Umuman olganda kliplarda tushish siz uchun qay darajada qulay? Klip klip syomkasi qisqaroqda, chiqishi ham tezroq bo'ladi. Shu tomoni anaqasi yoqadi menga. Tez ekranga chiqadi, tez o'zingizni chiqaroqda tezroq ko'rib, tezroq muhokama qilasiz, o'zingiz haqingizda xulosa qilasiz, qanaqa o'ynayman, nima qilaman, o'zingiz ekranda ko'rib, o'zingiz uchun xatolaringizni ko'rasiz. Menga kliplarda chaqirish, u qolgan kliplarda chiqqanim juda ham qisqa-qisqa rollarda chiqqanman, glavniy qiz bo'lib chiqmaganman. Ular shu tanish bilish orqali, shu telefon orqali chaqirishgan. Shunaqa. O'zimni olganda birinchi kamerani oldida ishlagan klipmi, serialmi, qaysi bir rolingiz bo'lgan? Serialda ishlaganman. Kvadrat serialda ishlaganmiz, u serial lekin chiqmadi televizorga. Bilmadim sabab nimaga. Uni o'tgan yili, mas undan oldingi yil ekan. Karantin vaqtida olingan serial 30 ta qismini olingandi. Unda ham o'sha glavniy
qiz rolini o'ynaganman, lekin unda yaxshi rol o'ynaganman. Yo'q, chiqarishdi unda. Endi kerak o'sha rolingizda. O'sha chiqmadi, o'qib ketdi-da. Keyin undan keyin o'ynagan ekranga chiqqan birinchi klipimsa Farruh Fazil bor ana klipida. Hozircha bu sefer rol o'ynaganman. Nimaga rejissyorlar sizga ketma-ket shunaqa bir yomon, salbiy rollarni berishyapti? Nima sabab bo'yapti deb o'ylaysiz? Ha, o'zim ham so'rayman. Ani face to'g'ri keladi. Keyin qarash bor, ko'z ishlaydi shu salbiy rollar naqasida deyishadi. O'sha men ham so'rayman, nimaga shunaqa deyman? O'sha sizda qarash anaqasi kuchli, o'sha salbiy anaqalarni qarash bor sizga deyiladi. Shunga endi ularni rejissyor o'zlari tushunadi, bilmadim, to'g'risi nimaga yomonroq. Kollejda musiqali dramada o'qiganman dedingiz. Demak, dramatik rollarni ham ijro etgansiz. Kollej vaqtida. O'z bu rol bunaqa dramatik rollarni ijro etish qay darajada yaqin siz uchun? Men tushunmayman, eplolayman. Qalbingizni ishonib topshirgan insoningiz bormi? Qalbimni ham, o'zimni ham faqatgina Allohga tavakkal qilganman. To'g'risi, bandasiga bilmayman. Men hozir eshitaman, ko'raman, o'zi zamon bilmadim, boshqacha bo'lib ketyaptimi? Bir-biriga bir umrlik bo'lib mana nikoh qurib umr yo'ldosh qotganda ham ozgincha vaqt o'tib bir-birini tashlab ketishyapti-da. O'sha uchun bandasiga men to'g'risi ta'kid qila olmayman. Hamma narsa. Babi qachondir qilishingiz kerak-ku. Mal nasib qilganim. Demak, hozir siz sevgi ma'nosida hech kim bilan munosabatda emassiz. Endi bo'lib qolaveray. Aytvasiz, bandasiga ishonmayman, bandasiga qalbimni topshirmayman. Umuman yigitlarga ishonchingiz qanday darajada? Ishonchim. Ani 100%dan 1%ni yarmaymas. Odamlarga nisbatan ishonchsizligim menda juda kuchli. Nega? Chunki bunaqa bo'lish uchun ko'proq pand yeyish kerak-da odam. Men kamdan kam odam ko'nglim yaqin olaman, kamdan kam odam ishonaman. Juda ishongan paytimda menga pand berishgandi. O'sha vaziyatlardan bittasini aytib bera olasizmi sizga? Do'stanam, yordanam dedimmi? Shu, menga pand berishgan. Men ishonchim emas, ko'nglimni qoldirishgan. O'zligi katta sabr qilishgan. Men aybim bor joyda, men har doim uzrimni so'rayman, aybim tan olaman. Lekin nohaqlik bor joyda, men soyamni ham qoldirmayman. O insonni ham qoldirmayman hayotimda. Yordanam, do'stanam aziyat chekkanman dedingiz. Aynan qaysi masalada? Xiyonat. Sizda chiroyli qizga ham xiyonat bo'lishi mumkin ekan-da. Endi uni bilmadim nima uchun xiyonat degan. Oldinlari qizlarda ko'proq xiyonat bo'lsa, ani boshqasini puliga uchib ketib xiyonat qilishadi. Yo men umrimda birinchi marta ko'rdim erkak kishini pulga naq qilib xiyonat qilish. Men shunaqa narsa bo'lgan. Men o'sha inson men hayotimda borligida men juda katta depressiyaga tushganman. Umuman oila a'zolari hech kim ko'zimga ko'rinmagan, o'tirsam o'sha insonni naqasi bilan yashaganman. Qattiq yaxshi ko'rgansiz, demak. Lekin Xudoga behisob shukr qilaman. Hozirgi kunga kelib shu insonni men o'sha vaqtda men o'zimga kuch topolganim yo'q, hayotimdan chiqib ketishga. Turmush o'rtog'ingiz, kelajagi turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lishini niyat qilasiz? Birinchi o'rinda insoniyligi bo'lsin, iymonli bo'lsin, mard bo'lsin. So'z berdimi, so'zini ustidan chiqolsin. Endi erkak kishi nimani turmush qurgandan keyin ham xiyonat qilmaydi deb hech kim aytolmaydi. Nima deydi? Hayotidagi yagona ayolim men bo'lay. Endi bu katta niyatdir balki. Mayli, balki qattiqdadir xiyonat qilar. Men bilmay shu narsani. Lekin o'sha yuragining egasi, yagonasi men bo'lishni xohlayman. Va bunga javoban siz qanaqa rafiqa bo'la olasiz? O'sha inson istagan men rafiqa bo'lib bera olaman. Mayli, internetga kirmadisa, internet shunday yig'ishtiriladi, chunki oila baribir o'zimizda birinchi o'rinda, o'zbekchilikda. Qatga borsak, boringlar, baribir oila muqaddas, birinchi o'rinda. Iltimos qilgan bo'lardim, shu onangiz qazo qilgan ekanlar. Nechinchi yil bu voqea sodir bo'lgan? Siz necha yoshingiz u paytda va o'sha kunlarni eslab bera olasizmi? Kechagida ko'zim oldida. Onam rahmatli o'tib qolganlariga 5 yil bo'ldi. 2016-yilda dekabr oyida bo'lgan. Shunda biz
saylovga borib, ovoz berib kelganimizda prezidentga o'sha ertasi kuni shu narsa bo'lgan. Onam haqida gapiradigan bo'lsam, meni ko'rasiz-ku, onam yoshlar xuddi shunaqa bo'lgandek. Bir xil, men o'z rasmga qarab hayron qolganman-da, shunchalik o'xshash bo'lar ekan. Men qachon tushgan ekanman bu rasmni deganman-da kichkinaligimda. Juda bir xil bo'lganmiz, juda hozirgacha qarindosh urug'larimizda onam adalari ham ko'proq borishimni xohlaydilar, chunki onamga juda o'xshayman, qarindoshlarimizda men borsam chiqatga sig'dirmay, u yoqdan bu yoqqa hammalar juda yaxshi ko'rishadi. Onajonim juda mehribon inson bo'lganidan men shu kungacha yashab, ishonasizmi? Shunchaki ko'chada ham masalan qattadir o'tirganda ham u insonga o'xshagan ayolni chiqatda uchratmadim-da. Shunaqa insonni onasiga mana qiynalib baribir zo'r bo'lasiz. Alloh rahmi kelgani joyi bo'ldimi? Suygan bandasiga ham katta opacham, xudo onam o'zlar. Gapirishlari, o'zini tutishlari, sog'inganimda shuni quchoqlab olaman. Shu opamga qarab o'tiraman, onamni eslab ko'rganday bo'ldim. Onamni o'tishlariga sabab yuraklarida tromb bo'lgan. Yuraklarida kasallik bo'lgan. O'sha vaqtlar bizga qiyin paytlar bo'lgan. Moliyaviy tomondan ham, moddiy tomondan ham. Adam chetga ketgandilar. Men o'sha qiyinchilik sababli uyimiz ozgina o'qishimdan uzoq bo'lgani uchun talabalar yotoqxonasida yashardim. O'shanda shanba kuni bo'lgandi. Bormaganman-da, men yotoqxonada qolganman. Kotopacham turmushga chiqqan, ikkinchi opacham aeroportga ketgan bo'lganda o'rtoqlarini kutib olishga. Onamga telefon qilib gaplashganman-da, boraymi yo'q qoraymi? Yakshanba kuni ham chunki bizda san'at kollejida repetitsiya vaqtlari bo'lardi-da, chunki tayyorlanardik spektaklga. Yo'q, bo'pti qorga, men uyda bo'laman o'zim deganda-da. Onam bitta o'zlar bo'lgan. Shunda uxlaganda turmaganlar-da qaytib. Haligacha ishonasizmi? Nimaga bormadim deb o'zim kechiraman. To'g'ri, balki asirib qolmasdim, lekin hech bo'lmasa ko'rardim oxirini. Qiyin bo'lgan, juda ham. O'sha 5 yil bo'lgan bo'lsa, kommentariyalarda juda ko'p o'qiyman. Kulaman to'g'ri. Men doim kulib tushishim ham shu narsa sababchidi. Hamma aytadi, o'zingiz kulasiz, ko'zingiz kulmaydi deb. Onam yetishmaydi. Shunaqa xohlardilar, meni televizorlarda ko'rish, shunaqa kutgandilar. Meni qani hozir yonimda bo'lsa deyman. Lekin ko'rib turibdilar, bilaman, tushimga ko'p kiradilar. Juda ko'p kiradilar, bilar. Atlagandir boramiz, ovqatlar qilamiz. Juda qiyin. Onasizlik juda qiyin. Mana kimdir ketsin hayotidan, kimdir kelsin, do'stdan ham, yordan ham ayrilish narsa emasdi. Onasizning yonida u hayotni o'zgar rangsiz bo'lib qoladi. Ani kecha ko'rib turgan hamma chiroyli narsada shunchaki ko'rinib qoladi, ma'nosini yo'qotib qo'yadi. 5 yildan beri menda shunaqa narsa. Sog'inch bilamiz hammada bo'ladi, lekin sizda qay darajada, aynan qaysi paytlarda ularni juda ham sog'inib ketasiz? Onamni juda ham xafa bo'lgan vaqtimda, men kimdan bilandir xafa bo'lib qolaman, kimnigadir ichimdagini aytgim keladi. Opalarimga ayta olmayman, lekin men ichimdan yig'lab bera olmayman. Men o'zi ichkim oldida yig'lamayman, lekin onaga kelganda men o'zimni to'xtatib bera olmayman. To'g'risi o'zim otamlarning oldida yig'lash yoqtirmayman. Kadr orqasida yig'layman, to'g'ri kadr uchun. Lekin odamlarning oldida yig'lab, men o'zimni xib ko'rsata olmayman. Men asl ichimdagi ana qani edi, ona bo'lsangiz aytib berardim deb. Faqat kechalari shu onamni buni eslab ichimdagilarni aytgim kelib yig'layman. Ona haqiqiy do'st baribir. Kim bo'lsin bo'lmasin, onachalik hech kim yaqin bo'la olmaydi. Hech kim, xoh jigaringiz bo'lsin,
Ma opalarım itadigan gapim bor, itolmaydigan gapim bor. Onasizni so'zsiz tushunadi, his qiladi, aytmasangiz ham his qiladi. Oshchu mana hozirgi momentda o'zi opalarim xursand bo'lsam-bu, qara, shuncha odam tanibotsan, mana shu xursandmi, shuni opasimi deb aytadi deb xursand bo'ladi opalarim. Ha, xursand bo'lganman deyman. Yo, bilmayapti-yu deydi. O'sha vaqt qani xonasi onasi bo'lsa. Onasidan ham shu gapni eshitsiz. Chimda shunaqa bo'shliq qolib ketgan, u narsani hech narsa bilan to'ldira olmayman. Xohimman nimaga erishay, men mashhur aktrisa bo'lib ketay, men dang'illama uyoqli mashina olay, lekin menga tatimaydi shu narsa. Onasiz umuman mana 5 yildan beri nimagadir erishayotgan bo'lsam, shu narsa tatimayapti. İlohim Allohim sizga chiroyli sabr bersin. Joylar jannatda bo'lsin, oxiratlar obod bo'lsin. To'g'risi oxirgi paytlarda nimagadir mana shu onasizlik bilan ko'p duch kelganman. Aynan qahramonlarimda tanlagan qahramonlarimda buni oldingi intervyuda Bonamurdan ham iltimos qilgandim. Sizdan ham iltimos qilaman, chunki bu narsa haqida qancha iltimos qilsang ham kam. O'sha narsa onasini qadriga yetmayotganlar uchun ikki og'iz shunaqa kuchli gap gapiringki, o'sha turib hozir telefon qilsang odamlar. Odamlar yo'qotilgandan keyin boshqa insonlarning o'rni yopilib ketardir. Lekin onaniki yopilmaydi-da. Onani, onaga bo'lgan sog'inch, onaga bo'lgan mehr, muhabbat hech kimdan topa olmaysizlar, ishonaveringlar. Hech qachon hech kimdan topa olmaysizlar. Bonamur o'sha aytgan joylarda men ko'rdim dedim-ku, anaqalar intervyular. Haqiqat aytganlar-da. Meni onam ham shunaqa derdilar. O'lib qolsam topa olmay qolasan keyin meni derdilar-da. Yig'lab qolasan keyin orqamdan derdilar-da. O'shanda butqa gapni gapiravermang derdi deb sohbalarim bilan. O'sha bilib o'tirsa shu gap aytardilar. Lekin haqiqatdan ishoni topa olmasdi. Hech kimdan ham izlab topa olmaysiz. O'sha uchun ona bormi? Borida qadrlinglar. Vaqtingizni ajratinglar, dunyoni olib berib tashlanglar onalarga. Men shunaqa narsalar qilgim keladi. Tug'ilgan kunlari bo'lganda, bayramlar bo'lganda shunaqa telefon qilgim keladi. Yo'q-da, lekin men kutgan odamdan men javob bera olmayman. Hamma inson ham vaqtida trilida qadrlash kerak. Yo'qotgandan keyin umuman yelib yugurasiz, boshingiz tur deb yugurasiz, foydasiz. O'zingizchi, o'zingizni nimadir qilgan taqdiringizda ham ishoning, u dunyoga borganingizdan keyin ham ko'risha olmaysiz odam bilan. Menga mana shu narsa katta kuch beryo yashab kelayotganim uchun. Men o'lib qolaman deb o'yladim. Onam o'tib qolganlar, endi nima qilaman? Bo'ldi, men tugab qoldim deb o'yladim. Yosh bo'lgandim-da o'shanda. Xudo shunaqa kuch berar ekan, yashashim kerak. Chunki xolamaysanmi dunyoda onam bilan ko'rishishi, bu dunyo yolg'onchi-yu, xolamaysanmi jannatda birga bo'lishishi. Mana shu ovoz kelyapti ichimdan, yo, men xudo xolasi shunaqa onam xohlagan qiz bo'laman. Inshaalloh jannatlarda ham birga ko'rishaman onam bilan. Mana shu narsaga katta sabr qilib kelyapman. Inshaalloh, inshaalloh yetqisin Allohim. Hayotingizda hech qachon kechira olmaydigan vaziyatingiz bo'lganmi yoki insoningiz va o'sha nima sababdan bo'lgan, nima uchun kechira olmaysiz? Qaysi qilgan ishi yoki sizda qoldirgan qaysidir qoldig'i bilan kechira olmaysiz? Hayotimda ikkita insonni kechira olmayman. Lekin kechirish kerak. Biz Allohdan ustunmasmiz, ayo. Alloh ham kechiradi-yu. Kechirish kerak, biz bir oddiy bandamiz. Kechirgan taqdirimda ham men unuta olmaydigan, men rozi bo'lmaydigan ikkita inson bor. Ularni kimligini ayta olmayman. Bittasi men bo'pti, bittasi qiz bola, bittasi o'sha hali aytgan insonim. Chunki hamma qadarsa-da, siz o'zingizni boringizni atiysiz-da, mehringizni, borligingizcha siz u insonni qabul qilasiz, siz boringizni berasiz-da u insonga. Lekin arzimagan pul, arzimagan mansab, arzimagan ish nima uchundir siz bir odamzodni qadri shunchalik hozir bir tiyin bo'lib qoldimi deyman-da. Mana shu narsa menga juda alam qilgan. Juda. Haqiqat yo'q. Haqiqatni hech qachon
o'zini haqiqiy inson qilib ko'rsatmagan, turish turmushi yolg'on bo'lgan insonni, insonga men vaqtim ketdi, men sog'lig'im ketgan. Qayta-qayta yolg'on bo'lgandi. Voy bo'ldi desam, yo'q, ha, xo'p deganda yana shu. O'sha uchun men bunchalik asabim yeyish kerak bo'lmagandi. O'sha vaqtida to'g'ri tushuntirilish kerak bo'lgan. Aslida men qancha yil men miyalarim juda charchagan. O'zi qiz bola uchun do'st qay darajada kerak va siz do'stlik deganda qanaqa do'stlikni tushunasiz? Qiz bolaga qiz o'rtog'idan do'st kerak emas deb o'ylayman. Do'st bo'la olmaydi. Men sizga ishonib ayta olaman, qiz bola do'st bo'la olmaydi. Sen bola o'zini kasbidan o'rtoq chiqachon chiqmaydi. Baribir konkurentsiya bo'lar ekanda. Men aytaman, kamdan-kam odamlar bilan anaqa yaqinlik bo'laman deb do'st qilaman. Kollej vaqtida men bitta yaqin o'rtog'im bo'lgan. Kollej bitirganimdan keyin men o'sha Toshkentga kelganimdan keyin bitta yaqin o'rtog'im bo'lgan. O'sha ikkitasi, o'sha ikkitadan keyin men tushunib yetganman, qiz bolaga hech qachon qiz bola do'st bo'lmaydi. Menga tushuntirib qo'yishgan. Uzunman do'stlik deganda nima tushunasiz? Do'st asli do'st haqiqiy do'st qanaqa bo'lish kerak? Oilangizdan boshqa hech kim do'st bo'lmaydi sizga. Hech kim do'st bo'lmaydi. Yashayverasiz, hayot o'zi ko'rsatib qo'yaveradi. Hech kim abadiy yonmasa do'st bo'lib qola olmaydi. Baribir nimadir vaziyat bo'ladi, qanaqadir payt bo'ladi, pand berib qo'yadi. Hozir shunaqa bo'lib ketyapti chunki. Mana siz agar boshlang'ich endi san'atga yangi kirib kelgan aktrisa sifatida san'atkor deb ayta olsak, san'atga, ya'ni san'atdagilarning ichidan qachondir yoki o'ziga qandaydir do'st topa oldingizmi? San'at ichidan yo'q. Bu qanchalik to'g'ri deb o'ylaysiz? Izlamayman san'at ichidan do'st. San'at ichidan do'st izlash o'zi xato. Do'st sizga faqat o'sha men aytgan gap, to'g'ri, oilangizdan boshqa. Lekin hozirgi men eshitasiz, masalan, aka-ukalar, opa-singillar bir-biriga ham dushman bo'lib ketayotgan joyi bordi. Nima sabab? Hamma narsaga hozir pul sabab ketyapti. O'sha uchun endi bizada opalarim bilan qanaqa? Endi do'st deganingizga aytaman. Ular bilan ana shu onam o'tib qolganlar uchunmi? Hamma g'animat ekanligi tushunganimiz uchun ham uchalamiz bir-birimizga mana shunday o'zadi. Do'stdan bo'la olamiz. Aka ham, masalan, odam uzoqdalar, chetdalarda. Odam yo'qliklari uchun opalarim ikkalasi menga bir kun hech kim telefon qilmasa ham opalarim 100 martadan telefon qilishadi. Hozir ham qildi-da. Kirishimgacha onam qilgandi. Gaplashdim ham hali. O'sha men opalarimdek hali do'st ko'rmaganman. Men bitta yaqin insonim bor hozir, qiz, ularni qiz bolada, endi mendan yoshi kattaroq qiz. Men o'rta emas, opa deb qabul qilganman. Opalarim ham u qizga ishonadi, biz uzoqroqdamiz, chunki ular topacha ham Xorazmdalar, turmushga chiqqanlar. Ikkinchisi Navoiydalar. O'sha. Ha, siz Toshkentdasiz, umman bundoq xaritani olib qarasa, u burchagi, bu burchagi, bu burchagi. Uyda o'shanga shu paytlari ham shunaqa narsalarni o'ylasam, onam bo'lganlarda biz hammamiz bo'linib ketmasdik, hatto yig'ilib qovurardik. Ko'p opalarim chaqirib olaman deb yonimga. Ular bilan vaqt o'tkazish xohlayman. O'sha uchun bu qizga Nilufar degan qizga opalarim juda ishonib, naqa qilgan. Yonimda bo'ling, u hali yosh, bilmaganini bildirib, anaqa qilgan yaxshi yomonni hali ajrata olmaydi deydilar-da. Ular bilan gaplashib situatsiya qilib turadi. Mana anaqa qilib turish uchun. Toshkentda o'zingizni uyingiz bormi yoki kvartirada turasizmi? Otda ijarada. Otingiz uzoqda ekanlar. Tabiiyki, mana onangiz qazo qilganlar. Bu narsa siz uchun qay darajada mas'uliyat va tashqaridan sizni hozir ham aktrisa bo'ldingiz, ham otingiz uzoqda, onangiz yo'qlar. Yetmaganiga salbiy rollarda chiqyapsiz. Odamlar nima deb tushunadi, nima deb o'ylaysiz? A, buni ota-onasi yo'q-da, yoki otasi uzoqda-da, akasi yo'q-da degan narsa bo'ladimi? Endi hali boshda aytgandim, o'sha buni ham adasi bormi degan gap bo'lganda. Adam uzoqda bo'lsa-da ham, adam menga shunaqa bizaga o'zi oilamizda shunaqa tarbiya bo'lgan. Bizani erkin o'stirganlar-da, bizaga davriya berib qo'yganlar.
o'sha uchun hammi deyman, ko'zim to'yib katta bo'lgan uchun hammi deyman. Men ko'chada yurishga, masalan, ana vaqt o'tkazib, o'yin kulgi qilib, mana topolik unaqa narsalarga uchmasmi? Menga mana shu to'r devorim ichtinchdi. Ishonmaysiz, rosta. Meni bilgan odam biladi, uydan chiqmayman, men bekor bo'lib qolaman, uyda bo'lib qolaman. Ketdi ko'chaga, u yoq bu yoq deydigan menda qiz o'rtoqlik juda kam. Bor qizlar tanish bilishdi, ular ko'chada ko'rganda salomali, u vujudi tug'ilgan kunda yig'ilganda kollektiv bo'lib bera oladi bo'ldi. Lekin anu yaqin bo'lib ketdi, u vaqt o'tkazib, anaqa qilishga uchmasman. San'atda o'zingizni necha yilgacha qolaman deb o'ylaysiz? O'zingizni ko'zingiz necha yilgacha yetadi? O'zimga qoladigan bo'lsam, uzoq qolamasam bilmadim. Endi baribir qiz bola turmush qurish kerak bo'lgan degan joyi bu. Men turmushga chiqsam, absolyutni hamma narsani yashiraman. Siz kasbingiz bilan qabul qilib, aktrisaligingizga ham qo'yib bersangiz turmush o'rtog'i. Tinchlik bo'lmaydi baribir. Bo'lmaydi. Chunki erkak kishi rashksiz erkakka jannat harom, birinchi o'rinda. Rashk qilmaydi degan gapini o'tkazolmaydigan erkak menga ham kerak emas. Erkakmi? Mani hayotimda haqiqiy erkak bo'lsa, oilani oila qiladigan inson bo'lsa, men absolyutno hamma narsani yig'ishtiraman. Xudo xolasa o'shanda niyatlarim boshqacha. Bitta oilani bekasi bo'lganimdan keyin bu yurish turishlar hammasi yig'ishtiriladi. Chunki hozir shunaqa vaziyatdaman, men qilishim kerak. Çünkü hamma ham yaxshi yashash xohlaydi. Hech kim yomon hayot xohlamaydi. Men ham yaxshi yashash uchun hozir harakat qilayotgan joyim. Bir tarafdan onamni xohishlari bu narsa. Men qancha tepaga ko'tarilursam, qancha yaxshi narsalarga erishursam, tepadan onam ham xursand bo'ladi. Shu narsa bilan yengil bo'laman. Hozir aytar ular salbiy rolga chiqyapti. Bu unaqa qiz emas, bunaqa qiz emas. Hamma o'zini qarchi bilan o'rchaydi. Ular dunyoga shunaqa ko'z bilan qarasa, bu meni o'ynayotgan rolimda emas-da, ayb. Men shunaqa bor qizlarni ko'rsatib beryapman. O'zligini ko'rsin. Mana balki qaysidir joyda shularga ta'sir qilar. Qaysidir joyi shu o'zligiga botardi. Balki u shu narsadan qaytar. Men sababchi bo'lib qolarman. Men faqat rol o'ynayapman. Buni mana kamera biladi, men o'ynayotgan joyimda. Tepada xudo biladi, atrofimda kollektiv biladi. Turmushga chiqishingizga balkim keyingi yil turmushga chiqib ketarsiz, balkim undan keyingi yil. Mana shu yaqin yillar orasida san'atga kirib, xuddi boshqa bir kirib chiqib, aynan chiqib ketgan aktrisalar qatorida bo'lib qolmaslik uchun qanaqa bir o'zingizni imzoingizni tashlab keta olasiz san'atga? Nima deb o'ylaysiz? San'atga bilmadim. Baribir hech narsa abadiy emas. Kimdir qachondir hammani unutib yuboradi. Ana necha yildir oldinligi san'atkorlarimiz ham bo'lgan, boshqa bo'lgan. Hozir masalan yildan yilga zo'rdan zo'r ko'payib ketyapti. Men o'zimdan yaxshidan bog' qoladi-ku. Mayli qo'limdan kelsa bog' qilarman, lekin san'atda iz qoldirib, nimadir qoldirib ketish uchun bilmadim. Vaqt ko'rsatadi endi. Kattaroq nimadir agar tarixda qoladigan nimadir nasib qilsa, menga rol nasib qilsa, balki o'sha rolim bilan qolib ketarman. O'zi sizni san'atdagi kuchingiz qay darajadagi rolgacha yetadi? Men hozir o'zim professional darajada aktrisaman deya olmayman. Chunki faqat kollejda o'qiganman. O'ynayotgan bo'lsam, men xohlayman ssenariyda o'qiganimdan keyin o'sha rolni ichida yashashni xohlayman. Qo'ldan kelgancha bor kuchim bilan o'ynab berishga harakat qilaman. Endi o'ynab beradigan rolga keladigan bo'lsa, eplolayman deb o'ylayman. Qaysi rollarni? Qanaqa rollarni? Qanaqa rolga? Komediyadan tashqari. Lekin aktrisa hamma rol o'ynash kerak deydi. Men o'sha aytaman, o'shanaqada chiqqanimda, men tushunmas ekan deganman. Ichimdan o'tdi shu narsa. Men o'zimga singdira olmadim. Odam ruhi qabul qiladigan rol bor, qabul qilmaydigan. Menda qabul bo'lmadi. Shu narsani o'zimga singdira olmadim. O'sha uchun yo mana o'ynolayman. Endi ko'proq xohlayman shu detektiv qani o'zimizda ham olinsa, shunaqa kinolar, qo'llar avtomatlar bilan chiqib ketsa, shunaqa narsalar juda ham xohlayman. Katta shunaqa ssenariylar bo'lsa, inshaalloh nasib qilsin birinchi o'rinda. Endi kuchim yetadigan rolga keladigan bo'lsa, yig'lash men uchun muammo emas. To'g'risi. Men o'zi chunki
sal gene gap ki man koynum getirdi. Az gene yine gapam. U unaq kadrla bo'lsa men qiynamayman rejissyorlarni. Yig'laydigan kadrlarga. Yomon rollarni o'z ko'ros. Boplab tashlaydi. O'ynamaymiz. Tarixda qolgan qaysi eng siz uchun eng yaxshi deb bilgan kinoyingizdagi rolni ijro etishni xohlagan bo'lardingiz? Tomaris. O'zimizdan oladigan bo'lsa, Tomaris. Haqiqatdan bir kuchli ayol bo'lgandi. Lekin ular yig'loq bo'lmaganlarga o'xshab. Ular kuchli ayol bo'lgan. Ularning obrazi yoqadi, lekin ijro qilib bera olaman deb o'ylamayman. Hayotdagi eng katta maqsadingiz nima? Beradigan ham Alloh, oladigan ham Alloh. Men katta-katta narsalarni maqsad qilib, o'lib, yelib, yugurib buni qilmayman. Peshanamda bo'lsa, doim beradi. Harakat qilaveraman, men o'sha narsaga nasib qilgan bo'lsa, keladi menga keladigan. Sizga tomoshabinlarda savol qoldirgan savollarim ichida ham o'zimnikini ham ularnikini jamlab berishga harakat qildim, lekin hali berilmaganlari bor. Nega aynan Narminjon? Ko'p berar savolim. Agar ko'rgan bo'lsangiz, turk serialida o'zi bu taxallus chiqib kelishi anaqa Narmin. Achchiq hayot degan serial bo'lgan Mehmet bilan kichkinaligimda shu kinoni serialda juda ham yaxshi ko'rib tomosha qilganman-da, shu aktrisani boshda o'tganlarini o'zim tushunganman-da, shunaqa ham chiroyli qiz bo'ladi, mana shunaqa chiroyli aktrisa bo'lay deb niyat qilgan ekanman. O'shanda Narmin ismi o'zimga yoqqan. O'sha qiz ismi. Instagram ochilganda Narmin deb kirganman. Narmin official deb kirganman. Yana Narmin nimalardir kirganman. Keyin to'xtab, bitta chiroyli ism o'ylab topay, Janni qo'shib olganman. Nargiz Azam va Javdatimda bo'lsin deb. O'zim ism familiyamni Jan qilganman-da, Narmin Jan deb qo'yib olganman. Shu bilan shu qolib ketdi. Ismim o'zgartiraymi, o'zim ismim qo'yaymi deb ham o'ylab ko'rganman. Lekin o'ylaganman, ey vaqt soat o'tsa baribir kimdir so'kib gapirib qo'yadi, kimdir qattadir ismimni aytib meni yomon deb qo'yishi mumkin. Uch shu Narmin Janga aytilsin, shu yomon gap, mayli men o'zim ismimga hech kim tegmasin deb o'zi shunaqa nom bilan qolib ketgan. Shu yoshlargacha erisha olmagan orzular bormi? Erisha olmagan orzuyim. Endi orzu emas, to'g'risi orzu kamdan-kam orzu qilaman. Chunki orzu baribir armon bo'lib qolishi mumkin, hech gap emas bu narsa. Armonim bor. Onamda, to'g'risi. Onam mana shu kunlarni ko'rmaganim uchun armon. Orzularim mana erishmoqmi? Nechta yil oldin shu kun menda ham bo'larmikan, menda ham bo'lsin deb orzu qilganman. Yosh paytlarim hamma orzular bo'lgan, katta-katta. Mana ozgina vaqt o'tdi. Azmi ko'pmi, erishyapman, ushalyapti orzularim. Hozircha orzudan armon yo'q, lekin eng katta armonim shu onamni mana shunaqa vaqtda yonimda yo'qlaylar. Gunohlaringiz ko'pligidan yig'lab Allohga yuzlangan paytingiz bo'lganmi? Har kun 5 mahal bo'ladi bu narsa. Lekin qarang, gapirishingizdan juda ham bir xuddi intervyuga kelib, sipo qiz ziyoq olib gapirayotganga o'xshaysiz-da. Kiyinishingizga qarasak, siz Instagramdagi akkauntlaringizga qarasak, yaxshigina kiyimlarda tushasiz rasmga, rollarda bunaqa qanaqa tushunish mumkin bu narsani? Kiyinishimga keladigan bo'lsak, bu narsani hamma o'zini xohishi, istagi bor, to'g'rimi? Mana shu narsaga endi gapiradiganlar bor, bo'ladi bu narsani kiyinishimni. Men o'z kichkinaligimdan o'z shunaqa kiyinganman. To'g'risi men birinchi bugun yoki kecha kiyinayotganim yo'q-da, ya'ni kalta kiyayotgan bo'lsam, yoki qattadir ochiqroq kiyinayotgan bo'lsam, buni kecha yo bugun kiyayotgan joyim yo'q. Lekin xuddi meni anaqalarimga direktim yozishadi, mana xuddi sizga o'xshagan o'rangan qizlar ham yozishadi-da ko'p. Ana kuni efir ham qildim, ustimda kiyim bor edi. Ne, kiyinib oling, unaqa bunaqa deyapti-da. Men yolg'on cho'tirganim yo'q-da hamma. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Masalan, bu kiyimni men kiyyapman, to'g'rimi? Masalan, siz kiyayotganingiz yo'q. Hamma o'zidan kelib chiqib, o'zi xohlaganicha menimcha yashash kerak deb o'ylayman. O'zi xohlaganiga kiyinib, o'zi xohlagan ovqatini yeb. Mani gunohim uchun siz yo sizni gunohingiz uchun ertaga men javob bermaymiz. O'sha uchun ham qabristonda chikim hammani qabr bitta joyga qo'yilmagan. Hammani qabri alohida.
o'zicha o'z javob beradigan joy bor. Xo'p, qay darajada o'zingizni o'zgartiryapsiz? Yuqorida gapirgan gaplaringiz juda ham bir boshqacha Nargizni gapir kiyinishingiz umuman boshqacha Nargizni beradi-da. Haqiqatan agar o'sha har kuni 5 mahal Xudoga tavba qiladigan bo'lsangiz, ruhingiz qay darajada bunaqa ochiq kiyinishi, bunaqa tor kiyinishi, bunaqa 18 plus rollarni taklif ko'taradi. Chunki Jaloliddin Ahmadaliyev klipida juda yaxshi rolni o'ynagansiz deya olmaymiz. U klipda masalan oilaviy u klipni ko'rib o'tira olmaymiz de. Mushni ko'rish kerak emas. Xo'p. Bu narsaga keladigan bo'lsa, men o'zi eng yomon ko'rganim ko'raman internetda shunaqa qizlar bordi, joy namozi ustiga o'tiradi-da, qo'liga tasbih bilan siz tasavvur qilasizmi? Videoga oladi-da, mamnaqa qilib videoga o'tiradi. U narsani qanaqa qabul qilishgan? Men mana shu narsaga tushunmayman. Bo'lganing kabi ko'rin yoki ko'ringaning kabi bu. To'g'ri, men kalta kiyarman. Lekin men bilan tepadagi anaqani o'rtasidagi bizani o'zimizani narsamizdan faqat o'zimizda bilamiz-da. Men yashayotgan hayotimni faqat tepadagi bilan. Sponi yoqqoldiz deyishga keladigan bo'lsa, men borimni ko'rsataman odamzodga. Sponi yoqqanimda internetga masalan tushayotgan bu rasmlarni qo'ymasdim. Men o'shda ochiq oydin o'sha yarim yalang'och kiyinib, chetda men o'zim ishlarim qilib kelardim. Yashirinchida. Men kiyinyapman, to'g'ri, internet qo'yapman. Lekin u kiyinganim kabi masalan siz aytayotgan darajada men kalta ham kiyayotganim yo'q-da. Shunaqalar bor. Kiyimli kiyimsiz-da ular.